Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Balxiyon mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Zokir akamni 30 yoshlarida tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa onajonlari Risolat onamizga ham ajoyib sovg'alarimiz bor va Zokir akamni jiyanlari Risolat onamning nabiralari Rana oyga ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar Zokir akamni birinchi galda ayajonlari Risolat onamiz, dadajonlar Norqul akam, opajonlar Feruz opam, akajonlar Bobur akam va Rossiyadan akalar Nodir akam, yangamlari Guljahon opam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadri baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shu joyda bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turganmiz. Xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan nihoyatda xursandmiz, mamnunmiz albatta va hurmat va ehtiromda davrimizga bugungi kechamizning haqiqiy egasi desak bo'ladi. Albatta Zokir akamlarni davra markaziga chorlab qolardim. Bitta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda. Assalomu alaykum. Zokir aka tavallud ayyomlar muborak bo'lsa. Tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar, 30 yoshlardan qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon jonli jigarlaringiz, birinchi galda bitta ayajoningiz Risolat opam nomlaridan, qolaversa dadajoningiz Norqul akamlar nomlaridan, opajoningiz Feruza opam, akangiz Bobur akamlar va Rossiyada yurgandan akangiz Nodir akam nomlaridan va albatta yangamlaringiz Guljahon opam nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Ancha bo'ldiki barchalari rasmlayotganlik ko'rinlarki, yaqinda bizani jonu jigarimiz, mehribonimiz, oilamizning aqlli insoni, biz uchun juda qadri baland bo'lgan farzandimizni tavallud ayyomlarida ota-onangiz, barcha jonu jigarlaringiz bizga murojaat qildilarki, aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Birinchi galda aynan siz uchun barcha yaqinlaringiz nomidan bosh oyoq sarpolarni qabul qilib olasiz. Bitta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda. Sog'lik, salomatlik, bilmas tuganmas baxt tilaymiz. Birinchi galda albatta ayajoningiz, dadajoningiz baxtlariga har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Qolaversa barcha jonu jigarlaringiz baxtiga. Hech qachon hayotda dard ko'rmay, kasallik ko'rmay, eng yomon kunlaringiz mana shunda yaqinlar davrasida bo'lsa. Albatta hal bu hammasi emas, aynan siz uchun bir-biridan yaqinlar nomidan, ota-onangizu jonu jigarlaringiz nomidan esdalik portretlari bor ekan, albatta guldiroz qarsaklar bilan qabul qilamiz. Albatta hali bu hammasi emas, aynan siz uchun kechaman olisdan Nodir aka bilan, yangamlaringiz Guljahon opamlar bilan, shu yerdagi barcha yaqinlaringiz bilan gaplashsam, bizlarni jonu jigarimizga, opajonimizga, qalbimizda, yuragimizda to'rt qator dil izhorlarimiz, qalb nomalarimiz bor. Albatta shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilgandim. Agar Zokir aka mayli desangiz, men sizga o'qib beraman. Olisdagi, shu yerdagi yaqinlar nomidan qabul qilib olasiz albatta. Duolarga ochib kaftlandi, sizga tilab tilloq taxtlandi. Yaratgandan so'rab baxtlandi, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadda tutsin qo'lingiz, doimo ehtiyotkor o'zingiz, eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab, yomondan jinohlab, yaxshiga yo'llab, yaqinlar baxtiga shoh-shodon qo'nib, har lahza hayotda omadingiz kelsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Demak, shunday javob bo'lsatiladi. Barcha yaqinlar nomidan qabul qilinasiz. Yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, 30 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Qolaversa Nodir akamdan Guljahon opam, Guljahon opamlarni qizlari Rano oyga ajoyib sovg'alarimiz bor. Rano oyi chiqsa, Rano oyi ham 6 yoshlarda qarshi oldilar. Rano oyga ajoyib bo'lgan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Bitta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda marhamat. Rano oyi sizga mana
tomoshachi bo'lgan sovg'alarni olisdan hayajoningiz, dadajoningiz nomidan qabul qilib olasiz. Albatta, Nanoyga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, bitmas-tuganmas baxt tilaymiz. Kelajakda shunday inson bo'lsinlarki, dunyoning eng baxtli insonlari Nanoyga havas qilib kelsinlar. Albatta, o'ylagan barcha yaxshi tilaklar amalga oshsa, birinchi galda hayajonlarga, dadajonlarga xizmat qilishdan charchamasinlar. Qolaversa, bobojonlarga, onajonlarga xizmatkor bo'lishdan charchamasinlar. Kelajakda nimaki yaxshi tilaklar bo'lsa, barcha-barchasi amalga oshishga tilakdoshmiz va qolaversa kechaman Nodir akamlar, Guljahon opamlar keldingiz bilan gaplashsam, bizlarni onajonimiz shu yerda bo'ladi. Oyoqlari ostida jannat bo'lgan. Oilamizning farishtasi, sarishtasi qolaversa, mana shu davrda oila Zokir akamni tug'ilishlarga sababchi bo'lgansiz. Albatta, bugun ko'proq sizni tabriklasak bo'ladi. Guljahon opamdan tayinlab yubordilarki, onajonimga kattadan-katta rahmatlarni yetkazib qo'ying. Nimagaki va farzandimni dunyoga keltirib, onajonimga tashab kelganman. O'zlari katta qilib shu darajaga yetkizdilar. Albatta, kattadan katta rahmatlarimni aytib, boshim yerga tekkuncha ta'zim qilishimni albatta yetkazib qo'ying. Va ajoyib bo'lgan guldastalar olib boradiganlar, aynan siz uchun olisdagi o'g'lingiz, keliningiz nomlarida ajoyib bo'lgan guldastalar, albatta guldir asna singlar bilan kelgan. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang odam. Olisda onajonimni xursand qilib qo'ying degan Nodir akamlarga, keldingiz Guljahon opamlarga ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, onajon bajonidil sizni eshitadik. Rahmat. Rahmat. Marhamat, bir qadar tabriklar bo'lsak bo'ladi. Alla aytgan onalarga yuragida bor oshkor qilmas bolam, bolam deb bolam, g'am ko'rmasin dediz bolam, boringizga shukr bolam, bolam. Chiroyli tilaklar eshitamiz kerak. Marhamat, onajonimizga mikrofonni bering. Ikki og'iz eshitiladi. Tabriklaysiz, xudo ro'yxatida. Guljahon, hammalaring yuzlarga kiringlar. Oy baxtli bo'yni hammalaring, oltin taxtli bo'yni. Qo'shganlaring bilan qursa qaringlar. Ukam ham shuni orqasidan qiling, davr-davron qursa kelindilar. Uzoqdagi kelinlarimga, jiyanlarimga sog'-omonlik tilayman, ishlariga omad tilayman. Sizlarga ham sog'lik, tinchlik bo'lsin, hamma yurtimiz tinch bo'lsin. Rahmat, bitta ruxsat qo'ylik onajonimga. Rahmat, jazoingizga rahmat. Mana bularni eshitamiz. Yaxshi, dodalarga da'nat. Ana, yaxshi mikrofon, yaxshimi? Qadirjonni sog'-salomat bo'lsa, kelasi shukrlar. Buncha bekitib qilaylik hammasi. Qadirjonim yuzga kirsin. Hamma yuzga kirib, huzurlarini ko'rsinlar. Rahmat. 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 Qo'shganlar, qo'shganlar. O'g'illar bersin Xudoyim. Sizlar o'rtib bo'lsin, Xudoyim. Marhamat, o'g'lingizga ikki og'iz yaxshi tilaklar eshitdik. Albatta, eshitdik.
Ya
Молодец, рахмат. Рахмат, рахмат, рахмат. Хош келді сіздерге, алтын қыздарға. Шарбатаны келді, роланы келді. Сәвет-сәвет қылып, шырын бейвелер, амбарлар, лықты да даналы келді. Ех, молодец, рахмат. Рахмат, матымат еді қалып, бізде құрып тұрып оланды. Естелігі жарасындағы түм оламыз. Хам естелікке болады, қолып етсе, ол істен еқіндегі болады. Махамат келдегі номбар, фотосессия, бачығығы мекболады. Елбатты, оқшам еңгіз, қайынгілі түсіндейміз. Рахмат, бачығы.